Ben deyapti, xususiy bankman deyapti. Xohlaganimni qo'yaman deyapti. Ayol hozir aldanganda, shu ayol aldangan. Men ham shuncha yil ishlaganman, hozir pedagog bo'lib ishlaganman. Hozirgi paytda nafaqadaman. Allohga chiroyli qilib ibodat qilib o'tirishni xohlayman. Iltimos opa, ozgina shoshmay turing. Uyimni 30 ming dollarga olganman. 18 ming dollarga o'tib ketish kerak, bas-ku meni boshqa uyim yo'q, yashaydigan. Shunda ham kambag'allik ko'payib ketyapti. Bu yana ham insonlarni qashshoqlashtirish va tadbirkorlarni oyog'iga bol urish bo'lyapti. Qulnich, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich, Hozirgi shu yoshimda ko'chada qolishni xohlamayman. 8 ta jon, 2 ta go'dak bor. Ko'chada qolishyapti. Yordam assalomu alaykum. Hurmatli prokurorimiz Ne'matulla To'lqinovich, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, men O'zbekiston fuqarosi Farg'ona shaharidan gapiryapman. Mana shu ancha ishlar bo'lib o'tdi boshimizda. Bitta ayoldan men biroz pul olgandim. Mana shu uyimni qo'yib, ona uyim 60 ga kirdim. 60 yildan beri shu uyda yashayman. Bir oz qismini berdim. Qaytarib bergin. Uyimni desam bermayapti. Bunaqangi bu holatlar juda ko'p. Hozirgi vaqtida mana shu Farg'onada, Toshkentda shunaqangi ayollar ko'payib ketibdi, shunaqangi insonlar ko'payib ketibdi. Lekin men uyimni sotganim yo'q. Faqat zalogga qo'ygandim. Shu hozirgi paytda kelishmayapti men bilan. Pulini qaytarib beraman desam bermayapti. Men yolg'iz ayolman, pedagog bo'lib ishlaganman. Farzandlarim vafot etgan. As orqali nima bo'lgandan keyin ular savdo sotiq o'xshamaganmi, tijorat o'xshamaganmi, qandaydir o'rtada bir konflikt kelib chiqqanda, qandaydir ziddiyat kelib chiqib turib, orada yana ikkalar o'rtasiga olamishliq o'ynab, lekin bular murosasiz bo'lib qolgan. Uyimni berasan, pulini beraman degan. Yo'q, uy men nomimga o'tdi. Endi men buni 45 mingga olmasam 50 ming dollar berasan, keyin uyini beraman deb konflikt shundan kelib chiqqan. Mana hozirgacha mana ular 50 ming topib berib bunga qilishgan yo'q. Bu 30 mingga uni qaytarib bergan yo'q. Mana hozir shu ziddiyat mana shu vaqtgacha o'zi davom etib kelyapti-da. O'zbekiston fuqarosi Farg'ona shahrida tug'ilganman. Yoshim 60 ta. 4 nafar farzandimdan ayrilganman. Yolg'iz ayolman. Ota-onam o'tib ketgan. Shu qiyinchilik bo'lib qolgan davrda shu bitta ayol o'zi tanish, oldindan tanirdik. Bu ayol bizga yordam bermoqchi bo'ldi. Vaziyatni tushunib, ko'rib turib, vaziyat tushuntirilganda, xo'p deb turib, men sizlarga shaxsiy band bo'lib beraman. Faqat bizga zalog berasiz. Zalogsiz bermayman degan. Xo'p deb men unga og'zaki shartnoma qilganman, lekin notariusdan o'tkazganman. Buni evaziga sizlar uyga kvartira puli berib turasizlar degan. Kvartira puli berib turasizlar degan. Biz xo'p deb ko'nganmiz, borib o'tkazib berganman, lekin zalog bo'lgan. Bunga guvohlarim bor, 5-6 ta guvohim bor, lekin o'zi ham bilgan, shuni zalog qilib berayotganimni. Shu hozirgi paytda bizni 1,5 yil bunga ijara haqi, o'zimni uyimda o'tirib ijara haqi to'lab o'tirdim. Keyin dedi, menga darrov dedi, pulni qaytarasizlar dedi fevral oyida. Nima deganingiz, shartnoma qilmasak ham Allohning oldida bir-birimizga aytganmiz, bo'pti, yillar shu 3 yil mobaynida uzish muddati bo'lgan. Hozirgi paytda 2 yil bo'ldi, 1,5 yil uyimga men zalog anaqa to'lab o'tirdim. Kvartira haqi to'landi. U ham rozi bo'ldi, men ham rozi bo'ldim, lekin sotganim yo'q, sotiladigan uyim yo'q. Bu pulni olib biz aborot qilib ko'paytirib yana bitta uy olmoqchi bo'lgandik. Chunki vaziyatimiz jicha shuni taqozo qilgan. 3 sotiklik kichkinagina hovlimiz bor, lekin 8 ta jo'natda yashaymiz. Hozirgi paytda bu MIBga berib bizni chiqarmoqchi bo'lyapti. Sovuqda kunida bizni boradigan joyimiz yo'q. Ichki ishlarga ham zayleni yozganmiz.
boshqa qilganmiz, ular ham ko'rib chiqishdi. Lekin hozirgi vaziyatimizda buni shoshilinch nimasida muhokama qilish kerak. Bu narsa cho'zilib qolyapti, chunki biz ko'chada qolyapmiz. Shuni munosabati bilan hurmatli prokurorlar, organ xodimlari, sizlar mana shunaqa bizdaqalarni himoyalash uchun shu stolda o'tiribsizlar. Avvalambor rahmat, yordam beraman deyapsizlar. Shuni tezlashtirib beringlar. Chunki 8 ta jon, 2 ta go'dak bor, ko'chada qolishyapti. Yordam beringlar. Men hech kimga qarshi gapirmayman, lekin ko'chada qolyapmiz. Shuni munosabati bilan iltimos sizlardan yordam beringlar. Men ham shuncha yil ishlaganman, hozir pedagog bo'lib ishlaganman. Hozirgi paytda nafaqadaman. Allohga chiroyli qilib ibodat qilib o'tirishni xohlayman. Hozirgi shu yoshimda ko'chada qolishni xohlamayman. Vaziyatimiz jicha og'irroq, ancha ishlar bo'lib o'tdi. Lekin Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Allohdan umidimizni uzmaymiz. Hurmatli organ xodimlari to'g'ri yordam berishyapti, berishmoqchi bo'lyapti, lekin shuni tezlashtirish kerak. Iltimos sizlardan. Ko'chada qolmaylik, chunki zalogga deb berganman. Guvohlarim bor. Hammasi tasdiqlaymiz deyapti. Misol uchun notarialni qilib bergan bo'lsam ham Allohning oldida u zalog anaqa qilib olgan. Zalog deb olgan. Qaytarish kerak, pulini beraman, qaytarsin. Yo'q, iltimos sizlardan ko'chada qolmaylik qish kunida. Necha sharoitimiz qiyinroq. Hurmatli organ xodimlari, prokuratura xodimlari, sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Qiyinchilikdamiz, pulini beramiz, uyimizni qaytarsin, boradigan joyimiz yo'q. Iltimos sizlardan. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Hali ham yondoshlaring, lekin jicha bo'lsa ham bitta ikkitasi jicha mas'uliyatsizroq bo'lganga o'xshayapti menga. O'shaning uchun yordam beringlar, iltimos sizlardan. Assalomu alaykum. Meni ismim G'iyosbek, Farg'ona shahrida yashayman. 2025-yil mart oylarida bir ayol kishidan ishlarim yaxshi bo'lmay, birovga pul berishim kerak bo'lib, vaziyatim shu ahvolga kelib qolgani tufayli pul olishga majbur bo'ldim. Pul olishim uchun men Sayilgoh ko'chasida joylashgan korobka holatdagi uyimni u insonni nomiga o'tkazib bersam, vaqtincha turib turgani o'tkazib bersam, u menga $18,000 berib turadigan bo'ldi. Keyin qaytarib sotib olish sharti bilan bo'lgan edi. Ozgina foydasi bilan beriladigan bo'lgan edi. Keyin 3 oyga kelishilgan edi. 3 oy vaqt o'tdi. Kelishilgan sanadan ozgina o'tib ketdi. $18,000 pul sanab oldim. O'sha mart oyida sanab olib, notariusda oldi sotdi qilindi. Uyni nomiga o'tkazib berdim, pulni sanab oldim, ishlarimni bitirdim. Menga pul beradigan insonlar o'sha srokka qilib beringlar. Men beradigan joyim bor, uyimni qo'yib turib pul oldim deganman. U insonlar vaqtiga qilib bera olmadim. Meni birovda haqqim bor edi. Keyin qilib bera olmagan sababli srok o'tib ketib qoldi. Ozgina srok o'tgandan keyin men u insonga, ayolga telefon qilib, iltimos opa, ozgina shoshmay turing, uyimni $30,000 ga olganman. $18,000 ga o'tib ketish kerak, bas-ku meni boshqa uyim yo'q, yashaydigan. Xotinim bilan bolam bor, boshqa uyim yo'q. Hozir boshqa ko'chada qolaman men deb tushuntirdim vaziyatni. Xo'p degandek qildi-da, men 1-2 kundan keyin bir ikkita o'rtoqlarimga aloqaga chiqdim, tanish bilishga chiqdim, shu uyni nomingga olib turaylik. Men unga vaqtincha men sendan qaytarib olaman. Shu insonda $23,000 pul berishim kerak, foyda so'ralgan. O'sha foydasi bilan bersam, uyim o'zimga qaytadi. Uyim $30,000 deb tushuntirganman. Keyin uyni unga bunga narxlatsam, juda ham past narx aytishdi. Yerga urib yorishdi. Keyin men opaga telefon qilib, opa iltimos shoshmay turing, uyimni olib olaman, meni boshqa uyim yo'q dedim.
iltimos qildim, tushuntirdim. 1-2 kunda aloqaga chiqaman dedim. Keyin ular aytishdiki, bir kun o'tib turib ertasiga menga telefon qilib, bo'ldi, uy meni nomimga o'tib ketdi, o'g'limga qoladi. Bo'ldi, unuting, o'tdi menga uy dedi. Nagli telefonni qo'yib qo'ydi. Keyin qaytarib telefon qilsam olmadi. Shundan keyin so'rab surishtirsam, o'sha uypurushlarga sotilib, uypurushdan andijonlik odamga sotilib, men tanimayman ularni. Surishtirsam, shu chiriz bo'lib o'tib ketgan. Boshqalar nomiga o'tgan uy, hech qanaqa o'g'liga ham bermagan, boshqa ham qilmagan. Biz ichki ishlarga murojaat bilan chiqdik, ariza qildik. Bu videodan maqsadimiz, agar imkoniyat bo'lsa, imkon darajasida yordam qilishingizni so'rayman. Shuning uchun yordam so'ralaman, xolos, boshqa hech nima deya olmayman. Assalomu alaykum. Abdusamatov Tohir Mashrabjonovichman. Farg'ona shahrida tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanaman. 2025-yilda bir ayol bilan tanishib qolganman, xususiy bankir sifatida nomi chiqqan bir ayol bilan. Va shu ayol bilan adolatsiz bir oldi berdilar tufayli juda ham ko'p eshiklarga murojaat qildik, juda ham ko'p joyga murojaat qildik. Va hech qanaqa natija shu paytgacha mana bo'lmaganiga, mana 6-7 oylab ishlarimiz to'xtab qolib, jinoiy ish ochishgacha hattoki olib bora olmayapmiz. Shu sababli Farg'ona media kanali muxbirlariga murojaat qilishga majbur bo'ldik. Demak, bu qanday bo'lyapti sistema? Bir ayol, puli bor ayol, shaxsiy xususiy bank bo'lib o'zini tanishtiryapti va oddiy sodda odamlarni mol mulkini shunday shart bilan ularga aytayaptiki, nomimga o'tkazib berasan va men senga pul beraman. Olayotgan zalogga olayotgan mulkini teng yarmi yoki 3dan 1 qismini shartidagi pullarni aytayapti. Misol $50,000 narsani $20,000 beraman yoki $15,000 beraman deb u noiloj odamni mulklarini nomiga o'tkazib olgandan keyin demak kelishilgan muddat yo 1 yil yo 2 yil yo 3 yil kelishilyapti. Muddatdan ilgari 3 oy, 4 oy, 5 oy ichida u ayol o'zicha fikrini o'zgartiryapti va u mulkni o'zi xohlagancha sotishga qaror qilyapti, sotib yuboryapti. Buning orqasida bir zanjiri paydo bo'lyapti. Bitta odam ikkinchi odamga, ikkinchi odam uchinchi odamga, uchinchi odam to'rtinchi odamga va insonlar hozir shunda ham kambag'allik ko'payib ketyapti. Bu yana ham insonlarni qashshoqlashtirish va tadbirkorlarni oyog'iga bolta urish bo'lyapti. Shuning uchun biz buni, ya'ni ommaviy axborot vositalarida 4-hokimiyat bo'lganligi uchun biz bolalarga murojaat qildik. Buni yoritib, bu ya'ni bizni musulmonchilikka birinchi navbatda to'g'ri kelmasligi, bizni aynan urf-odatlarimizga, milliy urf-odatlarimizga zid bo'lgan ish bo'lganligi uchun va buni orqasidan musulmonlar bir-biri bilan oqibat qilishning o'rniga, ya'ni bir-biriga qarshi, ya'ni dushman bo'lib qolishyapti. Bir-biriga qarshi adolatsiz ustiga qo'yilgan nima qo'yib qo'yapti? Soliq qo'yib qo'yapti. Men deyapti, xususiy bankman deyapti. Xohlaganimni qo'yaman deyapti. Bunday juda ham ko'payib ketdi. Mana Toshkentda eshitardik oldin, hozir mana ming afsus, Farg'onada ham juda ham avj olib ketibdi. Bular hozirgi kunda mana 4 ta 5 ta ekanmiz jabr ko'rganlar va shu masalasida viloyat ichki ishlar boshqarmasining boshlig'iga murojaat qildik, prokuraturaga, respublika ichki ishlar vazirining qabullarida bo'ldik. Mana hamma proses. Shuning uchun bolalardan iltimos qilib 15-yanvarda turibmiz. Shu ishda bir oqilona, adolatli ko'rib berishlarini iltimos qilib murojaat qildik. Xudo xolasa, adolat qaror topsa, demak 5 ta 6 ta kambag'alni, ya'ni adolatsizlik bilan tortib olinayotgan mulklari o'z egalariga qaytariladigan umiddamiz. Bu holat bo'yicha men guvohi bo'lganman. Haqiqatan ham bu bergan uylarini o'sha $30,000 ga zalogga berishgan. O'zi aslida u opa sizlarga pul berib turaman, aylantirib olasizlar deb ularga ishonch berib, anaqa o'ziga ishonch berib, ularga pul berib turgan. Keyin u opa o'zini shartlarini qo'ygan. Bo'pti, men pulni berib turaman, sizlar shu uylaringni menga o'tkazib berasizlar, men nomimga o'tkazib berasizlar deyishgan. Bular bo'pti deb uylarni o'tkazib berishgan, lekin uyda 3 yil ichida pulini qaytarib berishga kelishgan. 3 yil ichida bular pulni berishmoqchi bo'lishgan. 3 yil ichida qaytarishlari kerak edi. Lekin opa o'sha bergan 30,000 ni foizi ustidan mayli shu xonadonda ijara haqqi to'lab turasizlar deb $200 dan har oyda ijara haqqi berasizlar degan. Keyin uyda o'tkazib olgandan keyin bularga $400 dan berasizlar deb $400 ga chiqib olgan opa. Assalomu alaykum yigitlar.
Avvalo rahmat shunchalik hol ahvol so'rab kelganlaringiz uchun. Mana shu hudud mahallani Bahor mahallasi fuqarolar yig'inini hokim yordamchisiman. Faoliyat tashkil qilingandan beri shu yerda ishlab kelaman. To'g'risi bu bo'lib o'tayotgan jarayonlar boshqa bo'yicha chiroyli bir murojaatlar tartibi yo'nalishida biz kerakli joylarga, idoralarga chiroyli murojaatlar qildik. Ichki ishlar idoralari, prokuratura organlari, davlat xavfsizlik idoralari, rahmat. Hammalari chiroyli munosabat qilishga harakat qilishyapti albatta. Hatto nima deydi? MIBdan ham xafa emasmiz. Nima deydi? Lekin mana shu ayol, men bilmadim. Hozir mana shu ayol hozir aldanganda, shu ayol aldangan. Arizalarni birga olib yurgan bo'lsam, Ranopam bilan birga yurgan bo'lsam, bu bilan bir necha mana shu bitta epizodda tadbirkorlar, fuqarolar, hozir 5 kishi, 6 kishi bitta shu ayoldan shu tarzdagi munosabatidan zarar ko'ryapti. Ya'ni ular ham aldanyapti bir xil tarzda. Birovlarni ishonchiga, chiroyli qiyinchilikka kelib qoladida fuqaro. Qiyinchilikka kelib qolgan taqdirda sen menga mulkingni, ko'chmas mulklaringni o'tkazib berib turgan, men senga o'sha belgilangan mulkni bahosidan yarim bahosini yoki 30 yoki 40% miqdordagi pul mablag'larini berib turar ekanda, oldi sotish shartnomasi yoki bo'lmasam qarz shartnomasini ilova qilgandan keyin bo'ldi, bular meni mulklarim degan iddao bilan